Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu vesselamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men velah. Amma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Aziz birodarlar, Alloh subhanahu va taolo bosgan qadamlarga ajr-u hasanatlarni ato etgan bo'lsin. Alloh subhanahu va taolo barchalarimizni ushbu muborak shom diyorida muborak ibodat ustida, jihod ibodati ustida jam qilganidaqa qiyomatda payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallam bilan Firdavs jannatlarida jam qilgan bo'lsin. Amin. Aziz birodarlar, haq va botil deb nomlangan darsligimizni davom ettiramiz. Biz bu darslikni boshlagan paytimizda mana bu darslikdan ko'zlagan maqsadlarimizni birinchi darsimizda aytib o'tganmizki, maqsadimiz haqni bilishlik, haqni sifatlarini bilishlik, haq bilan botilni ajratishlik va haqqa qanday qilib yetishishlik. Mana shu bizlarning maqsadlarimiz bo'lgan. Avvalgi darslarimizda haqni sifatlari haqida va haqni alomatlari haqida suhbatlashdik. Inshaalloh bugungi darsimizda haqqa qanday qilib yetishamiz, haqni qanday qilib topamiz degan mavzuda suhbat qilamiz inshaalloh. Chunki inson haqqa rost agar haqqa yetishlikni xohlaydigan bo'lsa, haqni izlagan bo'lsa, albatta haqni topadi. Abu Dardo radhiyallohu anhudan rivoyat qilingan hadisda Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytadilarki: "Man yataharra al-khayra yu'ta va man yattaqi ash-sharra yuqa." Kim yaxshilikni izlaydigan bo'lsa, unga yaxshilik beriladi. Va kim yomonlikdan saqlanadigan bo'lsa, yuqa, u yomonlikdan saqlantiriladi. Ya'ni Alloh uni yomonlikdan saqlab qo'yadi, dedilar Nabiy sallallohu alayhi va sallam. Haqni qanday qilib topamiz birodarlar? Birinchisi birodarlar, haqni topishlik Alloh nozil qilgan samoviy kitoblarni bilishlik bilan bo'ladi. Alloh subhanahu va taolo o'zi kitoblarni nozil qildi. Kim Iso alayhissalomning davrida haqni topmoqchi bo'lsa, haqni Injildan topardi. Kim Musa alayhissalomning davrida haqni topmoqchi bo'lsa, Tavrotdan topardi. Kim Davud alayhissalomning davrida haqni topmoqchi bo'lsa, Zaburdan topardi. Hozirda esa kim haqni topmoqchi bo'layotgan bo'lsa, Alloh taoloning kalomi Qur'ondan topadi. Chunki Qur'on avvalgi nozil qilingan barcha kitoblarni ahkomlarini nima qildi? Nasx qildi. Shuning uchun kim haqni izlamoqchi bo'layotgan bo'lsa, hozirda faqatgina Qur'ondan topadi. Alloh subhanahu va taolo Karimada aytadiki: "Vallohu yaqulul haqqo va huwa yahdis sabil." Alloh haqni so'zlaydi va u to'g'ri yo'lga boshlaydi. Ya'ni kim haqni izlamoqchi bo'layotgan bo'lsa, u haqni Alloh taoloning so'zidan izlasin, Alloh taoloning kalomidan izlasin. Chunki Alloh subhanahu va taoloning so'zlari haq, Alloh taoloning kalomi haq. Mana bu narsaga biror bitta shak shubha aralashmagan. Alloh subhanahu va taolo oyat karimada aytadiki: "Zalikal kitabu la rayba fih." Bu kitob, ana bu kitobda hech qanday shak shubha yo'qdir deydi. Bilamizki, dunyoda olimlar kitob yozadigan bo'lsa, kitoblarni boshda nima deb qo'yadi? Mana bu kitobda kamchiliklar bo'ladigan bo'lsa, bu meni nafsimdan va shaytondan. Agar to'g'rilik bo'ladigan bo'lsa, bu Alloh taoloning fazlidan. Deb turib, o'zini xatolarini avvaldan nima qilib qo'yadi? E'tirof etib qo'yadi. Agar biror bir xato ko'radigan bo'lsanglar, kerak bo'lsa, nima, menga murojaat qilinglar deb hatto adreslarini ham qo'yib qo'yishligi mumkin. Lekin Alloh subhanahu va taolo kitobining boshida nima dedi? Zalikal kitabu la rayba fi. Mana bu kitobki, unda hech qanday shak shubha yo'q. Chunki mana bu kitob haq, mana bu kitobdan faqatgina haq narsa chiqadi. Kim mana bu kitobga ergashadigan bo'lsa, haqqa ergashgan bo'ladi. Kim haqni topmoqchi bo'ladigan bo'lsa, mana shu kitobni qattiq ushlaydi. Boshqa oyat karimada Alloh taolo aytadiki: "Va nazzalna alaykal kitaba tibyanan likulli shay." Biz sizga kitobni hamma narsani bayon qiluvchi bo'lib tushirdik deydi. Hamma narsani bayon qiluvchi bo'lib nozil qildik deydi. Mana bu kitobda birodarlar, hamma narsani bayoni bor. Aqidani bayoni bor, ijtimoiy hayotni bayoni bor, siyosatni bayoni bor, janglarni bayoni bor, oilani bayoni bor. Hamma narsani bayoni kelgan Alloh taolaning kitobida. Demak, haq yo'lni topishlikning eng birinchi yo'li birodarlar, aytib o'tganimizdek avvalgi darslarimizda haqni birgina maslahati bor, birgina manbasi bor. Bu nima? Ilohiy bir maslahatki, bu Alloh taolaning kalomi, payg'ambar alayhissalomning sunnatlari. Haqni topmoqchi bo'lgan odam
Kur'an'a kaytar. Kim eğer Kur'an'dan yüz ekir atıgın olsa, bana bu adam adaşadı, batılıyı keter. Allah-u Teala Kerime de dedi ki, اِنَّا اَنْزَلْنَا عَلَيْكَ الْكِتَابَ لِلنَّاسِ بِالْحَقِّ فَمَنْ اِحْتَدَى فَلِنَفْسِهِ Biz sizge kitabını insanlar için hak bilen nazil kıldık. Hak bilen nazil kıldık. فَمَنْ اِحْتَدَى فَلِنَفْسِهِ Kim hidayet topa diyor olsa, uzunu faydasıyla hidayet topa. Uzunu menfaat keltiripti. وَمَنْ ضَلَّ فَاِنَّمَا يَضِلُّ عَلَيْهَا Kim adaşa diyor olsa, zarar etkide diyor olsa, uzunu zararge adaşıptı. Uzunu zarar yetkizedi halas. Demek Kur'an'dan yüz ögürgenler, bunlar haktan yüz ögürgenler. Çünkü Kur'an uzunu hak ekelliğini berçe cihetten ispatlayır. Şunun için, Kur'an bu en katta bir hüccettir ki Allah subhanehu ve teala فَلِلَّهِ الْحُجَّةُ الْبَالِغَةِ Yetük hüccet Allah'a khastır değil. Şimdi Kur'an'a karşı çıkardıklarına Kur'an delil keltirişliğini soruyor. Çünkü Kur'an bu delil bilen keler. Mesela Allah subhanehu ve teala yalgız özüge ibadet kılıçlikke buyurdu. Ha? Allah teala kerime de dedi ki اَيُّهَنَّاسُ عُبُدُوا رَبَّكُمْ Ey insanlar, Rabbilerge ibadet kililer. Fakat Rabbilerge ibadet kililer diyordu Allah teala. Şimdi delil ne mi? Ne mi ibadet kılamız? Ne mi için Allah'a ibadet kılamız? Degen savalge hüccet keltiriyor. Ya yuhannâsü ubudû rabbakumullezî halakakum. Ey insanlar, sizlerini yaratken Rabbilerge ibadet kililer diyordu. Yani biz fakat yine Allah teala'ya sığınamız. Çünkü biz yaratken üçümüz bir. Şimdi Allah teala'dan başkası ki sığınıyakkenlerge ise Kur'an'ı makaladı. Kul hâtû burhânakum. Aytin hüccetleriyle keltiriyor, delilleriyle keltiriyor. Çünkü Kur'an hüccet bilen kiler. Biz hükümünü kimden alamız? Hakim kim? Hüküm kuguç kim? Fakat yine Allah subhanehu ve teala. Doğru mu? Fakat yine Allah subhanehu ve teala. Biz hükümünü fakat yine Allah teala'ya kaytamız. Şimdi ne için kaytamız? Bunun delili hücceti mi? Allah teala ayet-i kerime de dedi ki Elâ lehul halk. Agah bulun ki yaraşlik bununla hastır. Şimdi Yaraşlığına has bu genden kiyin Allah Teala devam kılıp ayet yaptı ki Elâ lehul halku vel amr. Agah bulun ki yaraşlik ve büyük kılışı bununla hastır. Çünkiler mi? Yani ne ki biz demokratiye buna hüküm kımıyemiz? Ne ki biz adamla tokuvagen tokuma kanunlar buna hüküm kımıyemiz? Ne ki biz bana bu hükümlerine rad kılışlıkla büyürülüngemiz? Çünkü yaratkı üçümüz bir ve hüküm kı güç hem bir. Allah Teala ayet-i kerime de dedi ki قُلْ اِنِّي عَلَى بَيِّنَةٍ مِنْ رَبِّي وَكَذَّبْتُمْ بِهِ وَمَا عِنِّي مَا تَسْتَعْجِلُونَ بِهِ اِنِ الْحُكْمُ اِلَّا لِلّٰهِ Ayet-i Muhammed Aleyhisselam Men Rabbim tarafından hüccet üstü deme. Yani Peygamber Aleyhisselam hüccetke gibi bugün Allah tarafından menbaası kayır. Allah tarafından bugün hüccetke gibi bugün. Hüccet, yetük hüccet Allah'ınkidir. Ve kezzebetun bih, halbuki sizler ana şu hüccetke, hüccetini mi kıldılar, yolgunge çıkardılar. Ve ma indi ma tasta'cilune bih. Sizler şaşılıyken nasi mende yemez. Yani ular deme degende eğer gapin rast bulayken olsa bizge Osmondan taş yağdırılsa biz ama biz ölüp yeteyle deyip durup yapıyor Rasulü şunu ispatlaşıyor deyip durup azabını şaşırtırışken dedi. Emre Aleyhisselam'a dedi ki وَمَا عِنْدِي مَا تَسْتَعْجِلُونَ بِهِ Sizler şaşırlayken ise mende emez. اِنِ الْحُكْمُ اِلَّا لِلّٰهِ Hüküm Allah'ınkidir. اِنِ الْحُكْمُ degeni burada da hüküm yok. Eğer bu saham fakat yine Allah'ınkidir. Yani hüküm fakat yine Allah'a hastır. Ne mi için? Yine delil keltir yaptı. İnil hukmu illa lillah yakussul hakka. Çünkü Allah hakkını demek kıladı? Kısa kıladı. Hakkını aytadı. Hakkını anıgılaydı. Hak bilen batıldan kim acilatıp kıladı? Allah subhanahu wa ta'la acilatıp. Nimen arsa doğru, nimen arsa ne doğru? Allah ta'la anıgılaydı. Mene şunun için hukum Allah'ınkidir. Ve huve hayrul fasilin. Ve o acrim kuluçlarının en yahsıdır dedi Allah ta'la. Demek buralarlar Kur'an tamami her taraflama hak bo'lganlarsa. Shuning uchun kim haqni topmoqchi bo'lgan bo'lsa Qur'onga qaytadi. Qur'ondan yuz o'girganlarning esa birortasini hujjati yo'q. Qur'on hujjat talab qiladi. Ularning hujjati yo'q. Shuning uchun Qur'onga qarshi kofirlar nima qiladi? Alloh taolay Karimada aytgandek, va qala allazina kafaru la tasma'u li hada al-Qur'an. Kofir bo'lganlar aytdilarki, mana bu Qur'onga quloq tutmanglar. Mana bu Qur'on bilan gapirayotgan Kur'an'ın hükmünü yapırken, hüküm Allah'ın iki buluşluk gereği diyenler, diyenlerle kulak samayınlar. Ve
yolg'iz Allohga ibodat qilinglar deyotganlarga quloq solmanglar. Qur'on hukmi bilan hukm qilayotganlarga quloq solmanglar. Qur'onga quloq solmanglar. Walghaw fihi la'allakum taglibun. Unga xalaqit beringlar. Shoyat shunda sizlar g'olib bo'lsanglar. Ya'ni ular Qur'onga qarshi hujjatlari yo'q o'zlarida. Qur'on hujjat bilan keladi. Kofirlar nima qiladi? Faqatgina xalaqit beradi. Walghawni ulamo tafsir ulamolari aytganlarki, iglutuhu bil batil. Ana u Qur'ondagi haqni botilga aralashtiringlar. Ya'ni kofirlar shuna qiladi. Haqqa botilni Qur'ondagi haqlarga botillarni nima qiladi? Aralashtiradi. Qur'onda manaqa deb kelgan, manaqa deb kelgan deb turib, o'zlaridan bo'lgan to'qima narsalarni Qur'ondan deb turib gapiradi. Va yaquluna hada min indilloh. Va aytadilarki, mana shu Alloh taolaning huzuridan deb turib aytishadi. Mana shu Alloh taolaning kalomi deb turib botillarni aralashtirishadi. Boshqa tafsir ulamolar aytganlarki, muka'a va tasfiya. Qur'on o'qilayotgan paytda, Qur'ondagi haqlar tilovat qilinayotgan paytda unga xalaqit berib chapga cholib turinglar. Va ushta cholinglar. Kofirlar shuna qilishgan. Qur'onga qarshi hujjatlari bo'lmagan paytda faqatgina shu uslub bilan Qur'onga qarshi chiqish olgan xolos. Boshqa tafsir ulamolari qichqiringlar va gapiringlar, gapirib turinglar deb turib tafsir qilishgan. Ya'ni xalaqit beringlar degan sözü şimdi tafsir kıyken İmam-ı Tabari uzun tafsirlerde ulamaların sözlerini keltiren. Demek biraderler kim hakkını bil mahcubu ileyken olsa hakkını Kur'an'dan topadı. Çünkü Kur'an hak, Allah hakkını sözleydi. İkinci biraderler hakkını top mahcubu iken adam hakkını nimadan topadı dese biz ayettik ki biraderler hakkını mesleri bitti, menbesi bitti. O nime ilahi bir mesler. Birincisi Kur'an olsa ikincisi peygamber abkigenlerse. Çünkü peygamber bu ilahi Allah tarafından yubarlingen zat. Ve peygamber yapırken narsa hem ilahi ve ma yantiku anil hava. O havayı nafsen yapırmaz. İn huve illa vahyu yuha. O yapırken narsa unge vahiy kılıyken vahiy kılıyken vahiydir deyil. Demek ikinci hakkını bilişlik yolu buradırlar. Peygamber abkigen narsanı bilişlik. Peygamberi yergeçlik. Peygamberde hadisleri yergeçlik. Allah subhanahu ve teala kerimen etedi ki ey insanlar sizlarga payg'ambar haq bilan keldi. Ya'ni payg'ambar olib kelgan narsa haq, payg'ambar sizlarni chaqirayotgan narsa haq, payg'ambar sizlarni da'vat qilayotgan narsa haq. Fa aminu khayron lakum. Unga iymon keltiringlar, o'zingizlarga yaxshi bo'ladi, deyapti Alloh subhanahu va taolo. Nabiy sallallohu alayhi va sallam aytadilarki, "Ala va inni utitul Qur'ona va mislahu ma'ahu." Ogoh bo'linglarki, menga Qur'on va unga o'xshagan bo'lgan narsa, ya'ni hadis, sunnat berilindi, deb turib Nabiy sallallohu alayhi va sallam aytganlar. Üçüncü biraderler, hakkını bilişlik yolu, bana bu narsa köpünce kafirler bilen kılengen münakaşada fayda veren. Çünkü Müslüman, o aslen kitab-ı sünnetini bilişliği bilen hakkını topar. Yeni bir adam kese ki, ben kitap işenmeyim ben, Peygamber aleyhisselam sünneti işenmeyim ben dese, ana bu adamge ne mi fayda veren dese, hakkını topişlik de, unge hakkını topişlik de biraderler tefekkür fayda veren. Halisane tefekkür kılışlik, fikir kılışlik fayda veren. Allah subhanahu wa ta'ala etkerimede dedi ki bu haqqada innema a'idukum bi wahida an taqumu lillahi mathna wa furada thumma tatafakkarun. Aytinge Muhammed aleyhisselam men sizlarga bir narsanigina nasihat qilaman. Bir narsaga nasihat qilaman. An taqumu lillah xolis Alloh uchun ikki-ikki bo'lib, yakki-yakki bo'lib turinglarda thumma tatafakkaru. So'ngra fikr qilinglar. Aqlingizni ishlatinglar, deydi Alloh taolo. Fikr qilib ko'ringlar. Nimaga ikki-ikki bo'lib deb, chunki jamoa bo'lib nima bo'ladigan bo'lsa, unda inson yaxshi bir fikrlar kelmasligi mumkin, to'g'ri fikrlay olmasligi mumkin. Ikki-ikki bo'lib yoki yakka-yakka bo'lib fikr yuritishlik. Fikr yuritganda ham Qur'on oyatlari nima narsalar borasida fikr yuritishlikka ishora qilgan. Malakutus samawati wal ard. Birinchisi, osmon va yerga nazar solishlik deb buyuradi. Ikkinchisi, o'zlariga nazar solishlik. Inson o'zini yaratilishligiga nazar solishlik deb buyuradi. Va o'tgan ummatlarni holatiga nazar solishlikka buyuradi. Va mana shu nazar solib fikr yuritishlikka buyuradi. Mana shu narsa agar inson haqqi ros, agar chin dildan fikr qilib ko'radigan bo'lsa haqni topadi. Alloh taolo Karimada aytadiki, "Avalam yasiru fil ardi fayanzuru." Yerda sayr qilmaydilarmi va qaramaydilarmi deydi. Nazar solmaydilarmi deydi. Chunki mana bu narsa insonni haqqa yetishtirishligi mumkin. Haqni bilishligi sabab bo'lishligi mumkin.
İmam Şafii rahmetullah'dan sorashgan ekan. Alloh taolaning borligiga, birligiga nima narsa dalil bo'ladi degan ekan. Shunda İmam Şafii rahmetullah aytganlar ekanki, tutdi bargi degan ekan. Nimaga deganda aytganlar ekanki, chunki uni sigir yedi, sut chiqaradi. Ari yedi, asal chiqaradi. Kiyik yedi, atir chiqaradi. Yana boshqa hayvonlar yedi, har xil narsa chiqadi. To'g'rimi? Kiriyotgan narsa bir xil. Tutdi bargi. Lekin chiqayotgan narsa har turli. Manil xoliq, yaratuvchi kim degan ekan? Yaratuvchi kim degan ekan? Qarang, tutdi bargidan Alloh taoloni birligiga, borligiga hujjat keltirgan ekan. Agar o'zimizga nazar soladigan bo'lsak, ham birodarlar Alloh subhanahu va taoloning qudratini his qilamiz. Tasavvur qilinglar, agar ko'zimizdagi kiprigimiz sochimizdagi o'ssa nima qilgan bo'lardik? Holatimiz qanaqa bo'lardi? Qoshimiz sochimizdagi o'ssa qanaqa bo'lardi? Burnimizdan chiqadigan axlat ko'zimizdan chiqib tursa qanaqa bo'lardi insonning holati? Alloh subhanahu va taolo insonni yaratdi va uni raso inson qildi. Raso degani ya'ni nima qildi Alloh subhanahu va taolo? Uni hamma narsasini o'z joyiga qo'ydi. Mana shu narsalarda tafakkur qilishlik, tafakkur birodarlar Alloh subhanahu va taologa olib boradigan eng yaqin yo'llardan biri deydi ulamolar. Sahobi Labid ibn Rabi'a bu kishi shoir sahobalardan bo'lgan aytadilarki, "Faya ajaban, kayfa yu'sal ilahu am kayfa yajhaduhu al-jahidu? Wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahidu, wa lillahi fi kulli tahrikatin wa taskinatin abadan shahidu." Ajabo, qanday qilib ilohga, ya'ni Allohga osiy bo'linadi? Yoki qanday qilib Allohni inkor qilguvchi inkor qiladi? Qanday? Ya'ni mana bu narsa taajjublanarli narsa. Qanday qilib inson Allohni inkor qilishligi mumkin? Har bitta narsada unga dalolat qilib turadigan, uni bir ekanligi dalolat qilib turadigan oyat mo'jizalar bordir. Va lillahi fi kulli tahrikatin va Alloh uchun har bitta harakatlanayotgan narsada va taskinatin har bitta sokin bo'lgan harakatlanmayotgan narsada abadan shahidu unga guvohlik berib turadigan, doimiy guvohlik beradigan guvohlar bordir deydi. Demak birodarlar, tafakkur qilishlik bu inson haqni topishligiga olib boradigan yo'llardan biri. To'rtinchi yo'li birodarlar, haqni topishlikdagi ulamolardan so'rashlik. Haqni surishtirishlik, so'rashlik. Ulamo deganda ishonchli bo'lgan ahli ilmlardan so'rashlik. Aqidasiga ishonchli bo'lgan, taqvosiga ishonchli bo'lgan ahli ilmlardan so'rashlik. Alloh subhanahu va taolo Karimada aytadiki, "Fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun." Agar bilmasanglar, zikr ahlidan so'ranglar deydi. Zikr ahlidan degani ilm ahlidan degan. Ibn Abdul Bar rahimahulloh aytadilarki, ulamolar omma odam olimlariga taqlid qilishlik borasida ixtilof qilishmaganlar. Va ulamolar aytganlarki, Alloh taoloning oyat karimasidagi agar bilmasanglar zikr ahlidan so'ranglardan murod ular olimlar deb turib aytganlar. Ya'ni omma bilmagan odam, haqni bilmagan odam albatta haqni bilgan ahli ilmdan nima qiladi? So'raydi. Endi oyat karimada kelgan ahli zikrlar kim desa, tafsir ulamolari aytganlarki, ular ahli ilmlarki odamlarni haqqa dalolat qiladi. Odamlarga haqni ko'rsatib beradigan, odamlarni haqqa yetaklab boradigan olimlar ana shular ahli zikrlar, ana shulardan so'ralar. Va ayrim ulamolar aytganlar ekanki, ular taqvodor olimlarki dalilga amal qiladigan ahli ilmlar deb aytganlar. Lekin haligi odam, haligi ahli ilm odam so'ranishlikka loyiq odam bo'lmaydi. To ana shu odam havoi nafsdan, tog'utlarga malay bo'lishlik kabi razil sifatlardan pok bo'lmaydigan bo'lsa, havoi nafsdan tajarrud qilmaydigan bo'lsa, ajralmaydigan bo'lsa, mana bu odam so'ralishlikka loyiq odam bo'lmaydi. Chunki Alloh subhanahu va taolo Karimada aytadiki, "Ya Davud, inna ja'alnaka khalifatan fil ard, fahkum bayna an-nasi bil haqq va la tattabi'il hawa." Ey Davud, biz seni yerga xalifa qildik. Odamlar orasida haq bilan hukm qilgin. Va la tattabi'il hawa. Va havoi nafsga ergashmagin. Natijada u seni Alloh taolaning yo'lidan adashtiradi. Ya'ni odamlar orasida haq bilan hukm qilgan, havoi nafsga nima qilmagin deyapti? Ergashmagin deyapti. Agar ana u odam havoi nafsga ergashgan bo'lsa, botil ahlini qilayotgan ishlarini haq qilib ko'rsatib beradigan odam bo'ladigan bo'lsa, saroy mullasi bo'ladigan bo'lsa, ana u odamdan fatvo so'ralmaydi.
ana o adamdan hak izlenilmeydi. Çünkü o havai nafsiga ergashgan adam. Havai nafsiga ergashganligi esa albatta onu Alloh taolaning yo'lidan nima qiladi? Adashtiradi. Haqni topishlikning yo'llaridan biri, beshincisi haq ahlini bilishlik, haq ahlini tanishlik. Ularni siyratlarini, ularni hayotlarini o'rganishlik. Mana bularni boshida kim turadi desa, bularni boshida sahobai kiromlar, sahobalar turadi. Chunki ana shular Alloh subhanahu va taolo ulardan rozi bo'ldi va ular ham Allohdan rozi bo'lgan kishilar. Alloh ulardan rozi bo'lgan. Mana shular haq ahllari hisoblanadi. Inson haqni bilmoqchi bo'ladigan bo'lsa, haq ahllariga nazar solsin. Ular qanaqa bo'lgan? Ularning aqidasi qanaqa bo'lgan? Ularning manhaji qanaqa bo'lgan? Ularning ibodatlari qanaqa bo'lgan? Mana shularga ergashadigan bo'lsa, inson haqni topadi. Alloh subhanahu va taolo Karimada aytadiki, "Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas." Insonlarga chiqarilgan eng yaxshi ummat bo'ldinglar deydi. Tafsir ulamolari mana shu eng yaxshi ummat bo'ldinglar degan oyatga tushadigan eng haqli tushishlikka haqli bo'lgan kishilar bular sahobalardir deydi. Chunki ular ummatning ichidagi eng yaxshilari hisoblanadi. Nabiy sallallohu alayhi va sallam aytadilarki, "Khayrun nasi qarni." Insonlarning eng yaxshilari meni zamonimda yashagan odamlar. Summalladina yanulahum, so'ngra undan keyingi kelganlar, summalladina yanulahum, so'ngra undan keyingi kelganlar deb turib aytganlar. Ya'ni eng yaxshi odamlar, haqni eng qattiq ushlagan odamlar bular sahobai ikromlar. Mana shularning yo'lini tutishlik bilan inson, mana shularning yo'lini bilishlik bilan inson haqni biladi. Alloh subhanahu va taolo Karimada aytadiki, "Va man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda" وَيَتَّبِي غَيْرَ سَب۪يلِ الْمُؤْمِن۪ينَ نُوَلِّهِ مَا تَوَلَّ وَنُسْلِهِ جَهَنَّمَ وَسَاءَتْ مَص۪يرًا Kim hidayet anı bugenden kekin peygamberi karşı çıksa ve mu'minlerini yürgen yoludan başka yolga yürüp getirdik olmasa نُوَلِّهِ مَا تَوَلَّ onu yürgen yoluna kop koyamaz وَنُسْلِهِ جَهَنَّمَ onu dozakik yürgizem وَسَاءَتْ مَص۪يرًا kandaya hem yaman caydır deydi Allah-u Teala. Tafsir ulamaları peygamberi karşı çıksa hidoyat anı bo'lgandaki va mu'minlarning yo'lidan boshqa bir yo'lga yursa deganda ayrim tafsir ulamolar aytganlarki, bu yerdagi mu'minlardan murod sahobalar. Sahobalarning yo'lidan boshqa yo'lga yuradigan bo'lsalar, mana shu odam nima? Mu'minlarning yo'lidan yurmagan bo'ladi. Oyat karimaga ko'ra. Nabiy sallallohu alayhi va sallam aytdilarki, mana bu ummatni firqaga bo'linib ketishligi haqida 73 ta firqaga bo'linishligi haqida aytdilar. Va mana shularni qaysi biri haqdi deb so'ralinganda Nabiy sallallohu alayhi va sallam aytilarki, "Man alayhi va ashabi, men va meni ashablarim unda bo'lgan narsada turgan odamlar ana shular haqdi deb turib aytganlar." Demak, birodarlar, haqni bilishligimiz yo'li sahobalarni siyratlariga, ularni hayotlariga nazar solishlik. Inson ularni hayotlariga nazar soladigan bo'lsa, haqni ajratib oladi. Mana hozirda jihad ahlini, mujohidlarni adashganlar bular deb turib mujohidlarni adashgan deb biladigan odamlar bor. Mana sahobalarning hayoti kitoblarda yozilib turibdi. Qaytaylik sahobalarning hayoti, ular jihad qilganmikin? Ya'ni jihad lafzini yomon ko'radi. Sahobalarning siyratlari keltirilganda, birodarlar, tarjimai hollari keltirilganda ularning mujohidligi maqtalib keltirilgan. Palonchi g'azotda payg'ambar alayhissalom bilan birga bo'lgan. Vashincha g'azotda Nabiy sallallohu alayhi vasallam birga bo'lganlar. Men munovi g'azotda shahid bo'lgan deb turib maqtalib keltiriladi. Jihad kalimasi. Takbir! Allohu akbar! Takbir! Allohu akbar! Biror bitta sahobani siyratida jihad degan narsa yomonlanib keltirilmagan. Nafaqat sahobalarning hayotlari, balki Nabiy sallallohu alayhi vasallamning hayotlariga nazar solaylik. Mana jihadni haqmi yoki botilmi, to'g'rimi yoki noto'g'rimi deyotgan odamlar, haq ahlini hayotlariga nazar solaylik. Nabiy sallallohu alayhi vasallam o'zi qatnashgan janglar ulamolar aytadiki, bir rivoyatda 25 ta, bir rivoyatda 27 ta, yana bir rivoyatda 29 ta jangga qatnashganlar. O'zi ishtirok etganlar Nabiy sallallohu alayhi vasallam. Nabiy sallallohu alayhi vasallam yuborgan sariyalari esa 60 tadan o'tgan. 60 tadan o'tgan sariyalar. Aytishadi, Nabiy sallallohu alayhi vasallam urush qilmagan, jang qilmagan deb. Alloh taolaning karimada aytayapti, "Ey payg'ambar, mu'minlarni jangga qiziqtiring", deyapti. Jangchilarning sayyidi, mujohidlarning sayyidi Nabiy sallallohu alayhi vasallam bo'lgan. Ana shu mushriklarni o'ldirishga, ularga qarshi jang qilishga Nabi sallallohu alayhi va sallam buyurgan. Nabi sallallohu alayhi va sallam qo'llariga qurol ushlamaganlar deyishadi. Nabi sallallohu alayhi va sallamning qurollari bo'lgan. Nabi sallallohu alayhi va sallamning 7 ta qilichi bo'lgan. Nabi sallallohu alayhi va sallamning 7 ta savuti bo'lgan. 6 ta kamoni bo'lgan. 5 ta nayzasi bo'lgan. 3 ta qalqoni bo'lgan. Va 3 ta o'qdoni bo'lgan. Va 3 ta jang uchun xoslab qo'yilgan kiyimlari bo'lgan. Bu bir arsenal qurol-yaroq degani.
Mana shu payg'ambar alayhisolam sirati birodarlar. Mana shu payg'ambar alayhisolamda hayoti. O'z qo'llari bilan Nabiy sallallohu alayhi vasallam bitta mushrikni o'ldirganlar. Mana bu narsada ba'zi keltirishda Nabiy sallallohu alayhi vasallam biror marta hayotlarida mushrik o'ldirmaganlar, kofir o'ldirmaganlar o'z qo'llari bilan. Buni hikmatlari bor. Lekin Nabiy sallallohu alayhi vasallam o'ldirishga buyurganlar, ustida turganlar, o'ldirishga buyurganlar. Nabiy sallallohu alayhi vasallamni oldida turib, kofirlarning kallasini chopishlikka mas'ul bo'lgan sahobalar bo'lgan. Ular birinchisi Ali ibn Abi Talib, ikkinchisi Zubayr ibn Avvom, uchinchisi Miqdod ibn Amr, to'rtinchi sahoba Muhammad ibn Maslama, beshinchi sahoba As ibn Sabit, oltinchi sahoba Dhahhak ibn Sufyon, yettinchi sahoba Qays ibn Sa'd. Mana shu sahobalar Nabiy sallallohu alayhi vasallamning oldilarida turib, kofirlarning bo'yinlarini urishlikka mas'ul bo'lgan sahobalar bo'lgan. Mana shular chopib turgan Nabiy sallallohu alayhi vasallamning buyrug'i bilan kofirlarning kallalarini. Allohu akbar! Allohu akbar! Mana shu sahobalarning birodarlar sirati, sahobalarning hayoti. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallohu anhu sahobalarni sifatlab aytadi. Qisqacha bir kalima bilan. Faj'alahum wuzara'a. Alloh bu sahobalarni payg'ambari uchun vazirlar qildi. Yuqatiluna 'an dini. Ular Alloh taolaning dinini himoya qilib, dinini oliy qilish uchun jang qilardilar deydi. Mana shu sahobalarning sifati. Ular Alloh taolaning dinini oliy qilishlik uchun jang qilgan edi. Shuning uchun agar inson sahobalarning siyratiga nazar soladigan bo'lsa, biladi. Haq bilan botilning o'rtasini ajratib oladi. Sahobalarning 80% birodarlar, 80% shahid bo'lib ketgan janglarda. 80% sahoba shahid bo'lib ketgan. Nechchi minglagan sahobalar Nabiy sallallohu alayhi vasallam bilan birga Hajjatul Vadoda haj qiladilar. Lekin bilasizmi, Baqi qabristoniga dafn qilingan sahobalarning adadi nechta? 300 ta. 300 dan ozgina o'tadi. 300 nechta ham sahoba dafn qilingan Baqi qabristoniga. Qolgan sahobalar qayerda shahid bo'ldi? Shomda shahid bo'ldi. Boshqa musulmonlarning diyorlarini fath qilishlikda shahid bo'ldi ko'p sahobalar. 80% sahoba jangda shahid ketgan birodarlar. Mana shularni jihodi bilan siz bilan bizga islom yetib keldi birodarlar. Jihodni botil deyotganlar haq ahlini hayotida jihodni o'rin olganligi bir nazar solsin. Mana shu hozirda aytib o'tilgan yo'llar birodarlar haqni bilishlikdagi asosiy yo'llar hisoblanadi. Kim haq yo'lini topmoqchi bo'ladigan bo'lsa, mana shu yo'llar bilan topadi. Tevada aytib o'tilgan. Endi ikkinchi darajali yo'llar borki, mana bu far'iy yo'llar, bular haqni bilishlikdagi yordam beradigan yo'llardan biri. Lekin narigi tevada o'tilgani birodarlar hozirda sanab o'tgan 5 yo'l birodarlar bu asosiy yo'llar. Haqni bilishlikdagi. Endi inshaalloh haqni bilishlikdagi ikkinchi darajali yo'llar haqida suhbatlashamiz. Far'iy yo'llar haqida suhbatlashamiz. 6 yo'li birodarlar haqni bilishlikdagi yo'l bu farosat. Inson farosatini ishlatishligi. Farosat nima? Farosatni lug'at olimlari aytadilarki, inson al-maharatu fi at-ta'arruf ala dawaakhir al-umur. Ishlarni ichkaralarini bilishlik mahorati deb turib aytganlar. Ya'ni bir narsaning orqasida nima narsa turibdi. Mana shu narsani nima qilishlik his qila oladigan odamlar bular farosatli odamlar bo'ladi. Bunga Qur'ondan dalil bormi desa, dalil bor. Alloh subhanahu va taolo Karimada aytadiki, "Inna fi zalika laayatin lilmutawassimin." Albatta mana bu narsada farosatlilar uchun oyatlar bordir deydi. Imom Tabari Mujohiddan rivoyat qilgan rivoyatda keltiradiki, Mujohid rahimahulloh mutawassimindan murod humul mutafarrisun, ular farosatli kishilardir deb turib aytganlar. Ibn Qayyim Javzi farosatni ta'riflab aytadilarki, farosatli kishilar ular simo bilan bilib oladigan kishilardir. Simo degani alomat degani. Ya'ni haq bilan botilni, to'g'ri bilan noto'g'rini alomatlari bilan, belgilari bilan nima qilib oladi? Bilib oladi. Abu Sa'id al-Khudri radhiyallohu anhu da rivoyat qilingan hadisda Nabiy sallallohu alayhi vasallam aytadilar, bu hadisning isnodida ozgina zaiflik bor, lekin ma'nosi to'g'ri. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytadilarki, ittaqu firasatal mu'min. Mu'minni farosatidan qo'rqinglar. Ehtiyot bo'linglar. Fa innahu yanzuru bi nurillah, chunki u Alloh taoloning nuri bilan qaraydi. Ya'ni mu'min odam bunga Alloh subhanahu va taolo farosatni berib qo'yadi. Va bu shunday bir nurki, ana shu nur bilan inson haq bilan botilni, to'g'ri bilan noto'g'rini, oq bilan qorani o'zini farosati bilan ajratib oladi.
Sonra Nabi sallallahu aleyhi ve sellem üçbu ayette okudular ki inne fî zâlike le âyâti lil mutevessimîn ve le bu nâsede ferasetliler üçün ayetler vardır degen ayetini okudular. Perhizkar alim Şahil Kirmani aytadılar ki bu kişi cüda ferasetli kişilerden bugün. Yani kemden kem adeşken bu kişi. Ferasetleri de bir nesilge hüküm kılıçlığı kemden kem adeşken çünkü o kişi feraseti küçülüyor bugün. Yani insan yani ferasetke kaneye kılıp yetişecek, şundayla yetişip kalmaydı ferasetke. Şahil Kirmani kaneye kılıp yetişiklik yollarını ayeti yaptı. Kim gözünü haramdan tiyse ve nefsini haram şahvetten tiyse ve batınını, içini daim murakabe kısa, yani Allah görüp durup da degen nasa bilen terbiyelese ve zahirini sünnetiye ergeçlik bilen terbiyele degen bosa ve daim özünü halalge örgete degen bosa mene şu adam ferasetli buladı. Lem yuhti ferasetuhu, onu feraseti adeşmedi deyip durup etkiller. İbn-i Teymiye Rahmetullah Şahül Kirmani'ni sözlerine ta'lik kılıp etediler ki Allah Subhanehu ve Teala mene bu şahsike yani şu amelini cinsinden mükafat verir dedi. Çünkü kaçan ki özünü, közünü, yani basar deyilerdi, basarını, közünü haramdan tiyerlik için Allah Subhanehu ve Teala onun basiretini açıp koyar. Basiret deyken kalp közünü açıp koyar. Yani közünü haramdan tiyerlik için, özünü şehvetini haramdan tiyerlik için Allah Subhanehu ve Teala şuna kadar mükafat verip koyar ki içki bir nime, basiretini açıp koyar Allah Teala. Ve feraseti bulan acilatı olan. Hak bulan batıldı, doğru bulan ne doğrulu. Lekin bu ayet-i vetkenimizde bu braderler bu asasi nersemez. Çünkü bana bu nerse hammada ham bulu armiydi. Ayrım şahslarda buladı bana bu nerse. Yani farasat. Farasatli şahslarige tarihten misal. Abdullah ibn Selam radiyallahu anhu. Bu kişi bilesiler Yahudilerden bugün. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye iki gendi, İslam'a kirgen. Bu kişi cüda farasatli kişilerden bugün. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'ni körüşlük için baradı ve çitten Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'ni körü. Ve körügende ayetedi ki bu yolgançı adamını yüzümez dedi. Yani Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'ni yüzlerini körügende bu yolgançı adammez dedi. Çünkü simadan, alamatlardan, bilgilerden vakit durdu, bilinip durdu. Şu hadisi şarkıda ulamalı ayetedi ki insanlı İçki, tozalligi, uni tashqarisiga ta'sir qilib turgan bo'lsa, dedi. Solih odamlarni solihligi tashqarisida yuzida bilinib turgan bo'lsa, endi ularni sayyidi ni nimasi ichki tozalligi qanday ham bilinmasin, dedi. Ya'ni ichki salohi, ichki go'zalligi qanday ham tashqarisida bilinmasin deb turib aytganlar. Yana misollardan Misrni valilaridan bo'lgan bu kishi solih kishilardan bo'lgan va Tolun davlatini asoschilaridan bo'lgan Ahmad ibn Tolun rahimahulloh. Bu kishi bir majlisda turgan paytida bir kambag'al odamni kiyim ustilari bir nochor bo'lgan bir odamni ko'radi. Bir chekada o'tirgan bo'ladi. Keyin ana shu odamga bir tovuqni olib, ikkita nonni orasiga yopib, holva shirinliklar va shunaqa bir tanqis bir taomni jo'natadi. Tovuqni jo'natadi. Atrofiga ayrim shirinliklarni qo'yib. Haligi odam u kuzatib turadi haligi odam. Haligi odam tovuq borgandan keyin oldiga yemaydi. Endi qarab qaydi yemaydi. Keyin aytadiki, oldidagi odamlarga aytadiki, ana bu odamni olib kelinglar deydi men oldimga. Keyin ana shu odamni olib kelishadi. Ustilari nochor bir holatda kiyib olgan, kambag'al bir faqir odam. Keyin aytadiki, meni huzurimda aniq bo'ldiki dedi. Sen dedi sohibi xabarsan dedi. Ya'ni josussan dedi. Josussan dedi, yubormoqchi bo'layotgan maktublaringni chiqarib berga dedi. Seni kim yuborgan deb turib so'raydi. Sheriklaring kim deb turib so'raydi. Avvalgi savol so'raydi o'zi aslan. Avvalgi savol so'raydi, savolni dangal javob beradi. Ya'ni qanaqa savol bo'lsa, tekis javob beradi. Keyin aytadiki, sen josussan dedi. Men shu narsani bildim dedi. Ya'ni xuddi menga biroq xabar berdi deganda qaytar. Atrofidagi odamlar mana shu sehr bo'lsa kerak deb o'yladi. Yo'q aytadiki, suhbatdan keyin yo'q dedi, bu sehr emas dedi. Sehr emas dedi. Oxiriga odam tan oladi. Nimani daralaydigan odam chaqirtilinganda, endi daralayman deb turganda to'g'ri men josusman dedi. Qadam bildingiz deganda oldidagi odamlar qadam bildingiz deganda aytadiki, bu dedi kambag'al faqir odam bo'lib ko'rinib turibdi dedi. Va men unga shunaqa bir ovqatni berdimki dedi, uni boylar ham ishtaha qiladi mana bu ovqatga dedi.
Boylar ham yegisi keladigan bir ovqat. Lekin yemadi. Va undan savollar so'radim. Va javoblarni aniq lunda javob berdi. Ya'ni tayinlangan edi bu javoblarga. Tayinlanib qanaqa savollar so'rilgan, tayyor edi bu savol javoblarga. Va shundan bildimki uni josus ekanligini. Mana shu birodarlar farosat hisoblanadi. Ya'ni belgilar bilan, alomatlar bilan ajratib oladi. Yana Araplarning dohiylaridan bo'lgan sahoba radhiyallohu anhu Mughira ibn Shu'ba radhiyallohu anhu ning qissasida keladiki, bu kishini Umar radhiyallohu anhu Bahraynga vali qilib jo'natadi. Bahrayn xalqi shikoyat qiladi Mughira ibn Shu'ba radhiyallohu anhu dan. Keyin Umar radhiyallohu anhu valilikni olib tashlaydi. Mughira ibn Shu'bani Umar radhiyallohu anhu yaxshi ko'rgan, o'ziga yarasha makonati bo'lgan Umar radhiyallohu anhu ning huzurida va Bahrayn xalqi qo'qadi. Yana bizga buni boshliq qilib qo'ysa-chi deb turib qo'qishar. Va shunda bitta tijoratchi chiqib aytadiki, "Menga deydi 100 ming dinar to'plab beringlar" deydi. "Men buni qaytarib vali bo'lishligiga yo'l qo'ymayman" deydi. Ya'ni shunaqa bir qilam, ish qilamanki, Umar radhiyallohu anhu buni bu yoqqa jo'natmaydi qaytarib deydi. 100 ming dinar to'plab berishadi. Keyin Madinaga Umar radhiyallohu anhu oldiga keladi. Sahobalar turibdi, Mughira ibn Shu'ba ham turibdi. Shunda kelib turib Amiril mu'minin, mana bu 100 ming dinar dedi. Uni Mughira ibn Shu'ba yerdan beridan o'g'irlab menga omonat qilishlik uchun qo'ygan edi. Baytul moldan yerdan beridan odamlardan olib menga omonat qilishlik uchun qo'ygan edi. Mana siz ashu voliy qilgan odam bu bir xiyonatini men yashira olmayapman. Men pulni sizga olib keldim deydi. 100 ming dinar deb beradi. Shunda Mughira ibn Shu'ba aytadiki, yolg'on gapiryapti bu deydi. 100 ming dinar emas edi, 200 ming dinar edi. Keyin Umar radhiyallohu anhu darhol haligi odamga yuzlanadi, qani qolgan 100 mingni deydi. Yani 100 ming dinar olib kelish kerak, qani topa. Keyin aytadiki, ey amiril mu'minin, menga oz ham emas, ko'p ham emas, hech narsa bermagan deydi. Biz faqat qo'rqdik deydi, buni yana bizga vali qilib qo'yishligidan qo'rqdik deydi, shuning uchun shunaqa hilani o'ylab topdik deydi. Umar radhiyallohu anhu Mughira ibn Shu'baga qarab aytadiki, nima sabab bo'ldi bu yolg'on gapirishligingga? Aytadi ki, bu kazzob yolg'onchi meni haqqimga tuhmat qilmoqchi bo'ldi va men uni sharmanda qilmoqchi bo'ldim amiril mu'minin deydi. Qarang, nima bo'lgan? Dohiy bo'lganda, ya'ni farosatli bo'lgan, ajrata olgan. Mana shunaqa farosat ahllari, farosatli bo'lgan odamlar nima qila oladi? Ajrata oladi. Va ayrim holatda biz mana shu xususan jihod borasida bo'lsin, haq ahli bilan botil ahlini ajratib olishlikda biz musulmonlar shu narsaga chaqiramizki, avvalo kitobi sunnatga ergashinglar. Payg'ambar alayhisalom sunnatiga ergashinglar. Tafakkur qilinglar, fikr yuritinglar. Sahobalarning hayotini o'rganinglar va adolat bilan, farosat bilan nazar solib ko'ringlar. Farosatingiz bilan nazar solib ko'ringlar. Kim musulmonlarning himoyasi uchun jang qilyapti-yu, jonini fido qilyapti-yu, va kim musulmonlarni yordamsiz ishlab qo'yapti? Agar farosat bilan, agar inson fikr yuritib keladigan bo'lsa ham haq bilan botilni o'rtasini ajratib oladi. Alloh subhanahu va taolo befarosatlardan qilmasin bizdan. Alloh subhanahu va taolo haqni bizga tanittirsin. Haqni tanigandan keyin haqni yo'lida yurishni Alloh subhanahu va taolo bizlarga nasib etgan bo'lsin. Alloh subhanahu va taolo haq yo'lida barchalarimizni qadamlarimizni sobit qadam qilgan bo'lsin. Jazakumullohu xayran va oxiru da'vana alhamdulillahi robbil alamin.